Hiç qaysı münasibat boshlanishida hozirgidagi yaqin va samimiy bo'lmaydi. Tilim va uslubim, ro'paramdagilarning tushunishi, atrofimizdagilarning ta'siri bilan biz shu darajaga yetib kelganmiz. Merhabalar efendim. Merhaba azizler. Bugünkü videomuzga hoş gelibsiz. Alloh taolo gapirganimizda xayrli gapirishimizni, eshitganimizda to'g'ri narsani o'rganishni va bularni hayotimizga tatbiq qilish uchun g'ayratli bo'lishimizni nasib qilsin. Bugun ko'rsatuvimizda inshaalloh sizlardan kelgan savollarga javob berishni maqsad qildik. Savol yo'qning javobi ham bo'lmaydi. Savol berish inson hayotining, izlanishining, fikrlashining, ehtiyojlarini sezishining muhim ko'rsatkichidir. Inshaalloh sizdan kelgan savollarni to'g'ri tushunib, doğru cevap berişke Allah Ta'ala qadir qilsin. Siz ham inşallah men aytgan gaplarni o'z hayotingizga tatbiq qilishga harakat qiling. Ko'rsatuv uchun tayyorlangan savollardan duch kelganini tanlayman. Bismillah deb boshlaymiz. Birinchi qo'limga tushgan savol bilan boshlaymiz. Soliha xonim, ma'ruzalaringizni sevib tinglayman. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Men qizimni oila qurishga ko'ndira olmayapman. Sovchi kelishini xohlamayapti, hech qaysi yigitni yoqtirmayapti, nima qilishni bilmay qoldim. Iltimos, bu borada ham suhbat qilib bersangiz juda xursand bo'laman. Oldindan rahmat. Azizim, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Ha, to'g'ri, bu holat odatda ota-ona qiynaladigan vaziyat hisoblanadi. Xo'p, bugungi kun yoshlarning aksariyati oila qurishga unchalik rag'bat qilmaydilar. Bir yigit shunday hikoya qildi. Bergan edi. Dadam bilan onam baxtli emas. Opalarim turmushga chiqishdi. Ular ham baxtsiz. Tengqurlarim uylandi. Ular ham baxtsiz. Ba'zilari yaqindagina turmush qurishgan edi. Ular ham ajrashib ketishdi. Men baxtli bo'lamanmi yo'qmi bilmayman. Men qanday oila quraman? Men qo'rqaman. Baxtsiz bo'lishdan, janjallashishdan, urushishdan qo'rqaman. Bir inson o'zini oila qurishdan man qilishi yoki oila qurishni istamasligining turli sabablari bo'lishi mumkin. Birinchidan, oilada unga tinimsiz bosim, ya'ni kamsitish, taqqirlash bo'lishi. Ota-onaning o'g'liga seni hech qanday qadring, hurmating yo'q. Sen lapashang, landovursan, qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Qabiladagi gaplar. Qizlarga esa, borgan xonadoningda kirishib keta olmaysan. Bir oyga bormay haydab yuborishadi. Sen qanday qilib erga qaraysan? Sen hali ham bir ishni uddalay olmaysan. Eringning uydagi ishlarini qanday qilasan deb boshqalar bilan qiyoslashi. Ota-onalarning bunday gap-so'zlari ham o'g'ilning ham qizning ruhiyatini so'ndiradi. O'ziga ishonchini o'ldiradi. O'zini qadrsiz, ahamiyatsiz, qobiliyatsiz, no'noq inson sifatida his qilishiga sabab bo'ladi. Eng achinarlisi ular sen hali o'zingni eplay olmaysan-u, qanday qilib oila qurasan deyishadi. Shunday bo'lgach, farzandda o'ziga bo'lgan ishonch qoladimi? Ishonch so'nadi va oila qurishiga to'siq bo'ladi. Yoki men oila qurmay qo'ya qolay degan qarorni qabul qilishiga turtki bo'ladi. Ikkinchidan, haddan ziyod o'zini katta olish, asl zoda hisoblash va ro'parasidagini o'ziga teng ko'rolmaslik ham biz aytgan masalaga sabab bo'lishi mumkin. O'ylashimcha, yuqorida savol bergan ayol ham hech qaysi yigitni o'ziga teng ko'rmaydi deb aynan shuni nazarda tutayotgan bo'lishi mumkin. Yana oilaga qaytaman. Ota-ona qizlarga hech narsani ma'qullamasliklari natijasida u ham boshqalardagi narsalarni ma'qullamaydigan bo'ladi. Qizlaridagi yaxshi xislatlarni ko'rishlariga yordam bermasliklari natijasida o'zini ko'rolmasligi, buni odatga aylantirib, ro'parasidagining ham yaxshi jihatlarini ko'rolmasligiga sabab bo'lishi mumkin. Bu holatda qilinish kerak bo'lgan narsa oila qur deb turib olish emas. Avvalo er-xotin, ya'ni ota-ona sifatida munosabatlarimizga nazar solaylik. Farzandlaringiz bilan qanday munosabatdasiz? Sizning turmushingiz farzandlarning turmush qurishlariga yetaklaydigan namunali turmushmi? Bu so'zim bilan hech qanday janjalsiz, tortishuvsiz, muammosiz turmushni nazarda tutayotganim yo'q albatta. Turmush bor ekan, ozgina bo'lsa ham orada kelishmovchilik bo'lishi tabiiy hol. Ikki turli madaniyatda o'sgan ikki tur inson yonma-yon kelganida muammolarga uchrashi aniq. Bu tabiiy hol hisoblanadi. Muhimi esa bu muammodan qanday qutula olamiz? Men nima qilsam yoki nimadir qilmasam turmushim yaxshi tomonga ilgarilaydi deb o'ylab, o'z vazifamizni bajarishimizdir. Endi bizning turmushimiz yaxshi emas, farzandimizga ham bu borada yaxshi namuna bo'la olmayotgan bo'lsak, bu ham bolani turmush qurishdan sovutishi mumkin. U oila qurishdan qo'rqayotgan bo'lishi ham mumkin. Qizimiz bilan
gaplashib, bu fikir qayerdan paydo bo'lganini eshitishimiz, bilishimiz lozim. Ba'zan esa uchrashgan nomzodlari rostdan ham oila qurishga nomunosib bo'lishlari mumkin. Fikrlash jihatdan, hayot tarzi jihatidan yoki madaniyati munosib bo'lmasligi ham mumkin. Shu sabab ham men turmushga chiqmayman. Uchrayotganlarning hammasining fikri menga yoqmayapti. Men bilan fikrdosh ham emas ekan. Men bunday inson bilan turmush qurishni istamayman deyotgan bo'lishi mumkin. Hatto ba'zi birovlar jamiyatda turmush quradigan tuzuk yigit qolmadi yoki yaxshi qiz qolmadi deydigan darajaga kelib bo'lishgan. Albatta bu ham subyektiv fikr. Jamiyatda shunday insonlar bo'lmagandan emas, biz topa olmayotganimizdan shunday bo'lishi mumkin. Hamma ham bunday emas. Oila qurayotganimizda o'zimning danagi bor, nokning chopi bor deb turib oladigan bo'lsak, atrofimizdan oila qurishga odam topa olmaymiz albatta. Ustoz Mahmud Topbosh aytganlaridek, mukammal erkak va mukammal ayol faqatgina jannatda bo'ladi. Har birimiz bir-birimizdagi ijobiy tomonlarni namoyon qilishga harakat qilsak, bir-birimizni kamchilik va nuqsonlarimiz bilan qabul qilsak, turmushimizni yanada yaxshilashimiz mumkin. Shunday ekan, bu qizimiz uchun ota-onasi qilish kerak bo'lgan narsa, sen turmushga chiq deyish emas. Aksincha, shirin so'z bilan, uning ko'ngliga e'tiboradigan yaxshi so'zlar bilan psixologdan yordam olish kerak. Turmush qurishdan qo'rqayotgan sabablar ochiq-oydin o'rganilishi lozim. Eng asosiysi bularni qanday qilib isloq qilishga doir maslahatlar, shuningdek, turmush o'rtoq qanday bo'lish kerakligi haqida tushunchalar berilishi kerak. Chunki ba'zi qizlarning xayolida uni oq otli shahzoda kelib olib ketadi. Xuddi seriallardagidek lyuks mehmonxonalar, bir-birining ko'ziga tikilgan, bir-birining qo'ldan tutgan muammosiz juftliklar, ular zotan haqiqiy emas. Ularning barchasi xom xayol. Ularning ko'pining haqiqiy hayotlari bunday emas aslida. Biz mediada ko'rgan turmushlar kabi orzuyimiz bo'lsa, oldindan aytib qo'yay. Bu umuman sarobdir. Bunday sarobni orzu qilmaylik, bundan qutulaylik. Yoshlarda turli xil orzu xayollar, umidlar bo'lishi mumkin. O'zimizning katta-katta niyat va orzularimiz, talablarimiz tufayli ularga bosim o'tkazmaylik, ularni qiynab qo'ymaylik. Ta'limda shunday bir ajoyib qoida bor. Sabablar o'zgarmasa, natijalar ham o'zgarmaydi. O'g'lingiz yoki qizingizdagi muammoni hal qilib, undan keyingi bosqichni o'z holiga qo'yib qo'yish lozim. Hech narsa siz majburlaganingiz uchun bo'lmasin. Ular o'zi yurakdan xohlashsin. Men turmushga chiqib oila qurishni istayman desin. U uchrashgan nomzodlar haqida to'g'ri fikrlab, to'g'ri xulosa berolsa, o'ylaymanki, u insonda yaxshi natija bo'ladi. Alloh taolo yordamchingiz bo'lsin. Hali turmush qurmagan barcha yoshlarni Robbim yuzlarini yorug' qilsin. To'g'ri va solih insonlarga yo'liqtirsin va o'zlarini ham to'g'ri va solih insonlardan qilib qo'ysin. Inshaalloh.